Assalomu alaykum, qadrdonlar. Bugun sizlar bilan 23 aprel kuni Qo'qon shahri Koppon bozoridamiz. Mana shu bozordagi ulgurji qulpinoy narxlari bilan tanishamiz. Kuzatib boringlar. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Xolajon, qulpinoylar nechi pul ekan? 5 ming qilib beryapmiz. Kecha berib qo'ydim ayangizga. 5. Idish ha? Yo'q, kilo, kilo. Ha, Mana. kilo. 25 ming degan. 25 ming. 35 ming. Mana 35. 35 ming. Zo'r, zo'r. Kiloga shunaqa. Sizniki nechi pul, xola? 25 ming. To'kildi. Bitta bitta tushib ketdi. 25 ming. Nechi kilo aka? Idishdagilar nechi puldan ekan idishda? O'shalar 1 kilodan bo'lsa 25 ming kilosi uka. Mana bunisi 40 ming. 40 ming. Siznikilar nechi pul ekan kinoyi? Mana bular 35 dan. 35 dan. Bular 25 dan. Bular 25 dan. 35 dan 25 dan. Bir kilo. Hoji aka, hormang. Nechi pul bular? Bular 35. Bu 25. Ha, gücü o'qdim tugadi-da. Ularda ko'p ekan hali. Sizniki nechi pul, qizlar? 35 ming, 40 ming. 35 ming, 40 ming. 1 kilodan ha bular? Ha, yaxshi. Bu taraflarda ham bor ekan. Ko'ramiz. Nechi pul beryapsiz, opa, qulpinoylarni? Kilosi ham chiqib qolibdi mana. Nechi pul bu turishi buni? Mana shu holat. Charlilar qancha ekan? Charlilar. Ular 30 beryapman. Mana 40 ming, 40. 35 ming. Gabaritga qarab ekanda. 45 ming mana koreyskiy. 45 ming. Yaxshi. Sizniki nechi pul, dehqon aka? Bular 40 ming beryapti. 4 kilo ba. Rosa qora rang bo'libdi. Ha, rosa pishganda o'qchilik. O'qchinikimi bu? Ha, nima degan sort bu? So'ramas. Alba degan sort. Yeb ko'ravering. Ha. Yaxshi, zo'r aka. O'qchiniki ham chiqibdi, xudo xohlasa. Buni tagidagi nechi kilo chiqadi? Hozir nechi kilo chiqadi? Manimcha 5 kilomi yo 3 kilo? Roziga qanat qo'ying. 5 kilo chiqar. Nechi puldan qo'yib beryapsiz? Buni 30 mingdan beryapman. 35 Shu bilan narxingizni Rosa bilan oling, ozroq. Bu ham o'sha alba deganimi kinoyi? Gabariti ham zo'r ekan. Mana maydoni ham 30 so'm. Qulpinoylar. 7 kilo ekan. Narx navolarmi biladinda aka. Ha, kecha bugun pacha. Hormang, siz. Siz nechi pul beryapsiz? 35 beryapti. Bu o'qchi bu, ha? Ha. 35. Yaxshi aka, zo'r. Tohir aka, nechi puldan beryapsiz? Siz hali yaxshi. Namangan bular, ha? Yaxshi. Nechi pul beryapsiz, Tohir aka? Mana shuni? 28 beryapti. 30 yarim. Yaxshi, yaxshi. Zo'r aka. 28 bozorimizda bersin aka. Namangan Uchqo'rg'onni qulpinoylari. Aka, bu nima degan tort? Bu katta kattalar aka, gabaritlar? Keling, keling. Albasi aka. Albasi shumi, bu o'qchimi bu? Ha. O'qchimi? O'qchi emasmi? Namanganmi? Namangan Uchqo'rg'on aka. Ha, Uchqo'rg'onniki ekan. Rosa 5 kilo olib Zo'r ekan, zo'r ekan. Bular qanchadan aka? 25 ming aka. Zo'r aka. Bu da 2 3 4 5 6. 25 berishi. Yuklarimiz kamayib qolibdi bozorimizda. Assalomu alaykum. Salomat, Qarayapsiz. Qancha beryapsiz, aka? 20 ming qilib beryapmiz. Zo'r. Bugungi narx. Bugungi narx. Yaxshi. Zo'r. 20 ming berdi. Charli, ha, Namangan. Charli, charli. Kichkinaroq ham. Yo'q, oladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ben yashish. Ha, 20 ming. Aka? Chiroyli qiz. 20 sotilishmi yo hali yo'li bormi? Yo'q, yo'li yo'q. 25 sotilyapti kilolar. Tog'araga Tog'araga 20. 20. Kiloga 20. Zo'r aka. Bozorga yursin. Bu tomonlar tugab ketdi. Mana kechroq kelib bildim-da. Mana shunaqa narx navolar ekan mana akalar. Mana bozorlar mana. Digilish bo'lar ekan, ko'p bular 40 ming so'm. Koreyskiy bular a? Koreyskiy. Koreyskiy. Yaxshi. Yaxshi, zo'r. Zo'r, bozoringiz bersin. Aha. Necha pul beryapsiz, qora aka? Assalomu alaykum. Kiloga tog'oraga 35 oluvchi. 35 dan. Bu nima bu? Piramidami nima bu? Bular Alba. Ha. Bular Aziya. Primera degan ham chiqdi hozir katta-kattasi. O o'sha siz aytganda ichi g'avay chiqib qoldi. Bir partiya keldi ko'p. Yo'q a? Ichi oq, g'avay qalin. Negacha bir xil. Yaxshi aka, zo'r. Bozoringiz bersin aka. Assalomu alaykum. Mana qadrdonlar mana. Qo'qon shahridagi Koppon bozorida mana. Kechroq kelib qolibmiz bozorga. Optim bozor tugab qoladi. Opa necha pul beryapsiz? 30-35. Yermalar 33 qilib beraman. Yermalar 33. Buni 30 mingdan. Bular nima, charli ha? Yo'q, alba. Alba. Shirin. Bu qayer bu o'qchimi? O'qchiniki chiqibdi o'zi. Yer ham. Yaxshi, zo'r, bozoringiz bersin. Upakovkalar qancha ekan kinoya? 1 kilo chiqamiz? 1,5 kilo. Kilosi 30 ming. Demak 45 ming idishi bilan, ha? Shunaqa bilan? Idish ichida 45 ming. Ha, yaxshi, mana narx navolarimiz shu ekan. Mayli, bozoringlar bersin aka. Buni bozor tugadi mana. Boricha ko'rsatdi, yuklar kamroq qolibdi. Mana bitta bor ekan. Sotuvchilarda bu optim emaslik. Necha pul beryapsiz opa? 30 ming. Yaxshi, zo'r. Bular ham endi qo'ldan olgan. Shunaqa narx mana akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kelib turinglar. Ko'ppon bozorlariga ham. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.